barchaga salom hozirda notcoin tangalarini voucher shakliga keltirib o'zimiz mustaqil narx belgilab sotishni o'rganamiz va sotilgandan so'ng pullarni o'z kartamizga uzcard yoki humo kartamizga o'tkazamiz birinchi bosqich mana shu hamyonni ulash bo'ladi ulangandan so'ng komissiya to'lovini o'tkazamiz tranzaksiyani tasdiqladik hozirda bizda tranzaksiya amalga oshirilmoqda va amalga oshirildi bu yerda notcoin botimizdagi tangalar o'z öz o'zidan g'oyib bo'ladi va to'plamlar qatoriga qo'shilib qoladi wicher to'plamlar bo'limiga qo'shilgunga qadar biz get jams sayti orqali ushbu marketga kirish uchun hamyonni qo'shishimiz kerak bo'ladi bu yerda ruxsat tugmasini bosamiz подключить кошhелок get james saytiga ulandi va bu yerda biz notcoinlarimizni o'zimizni shaxsiy profilimizda ko'rishimiz mumkin bo'ladi shaxsiy profilimizdagi ton aher bu yerda sotuv uchun quyidagi ammalarni bajaramiz o'zimizga ma'qul narxni belgilaymiz bu yerda majburiy bir narx yo'q biz bozor holatidan kelib chiqib narx belgiladik vaucherni marketda ko'rsatish uchun tranzaksiya to'lovi bor bu yerda to'lov amalga oshirilgandan so'ng bozorga qo'yiladi va mana biz belgilagan narx bilan notcon vaucherimiz marketga qo'yildi bu yerda xaridorlar o'zi ma'qul ko'rgan narx agar biz qo'ygan narx bilan bir xil bo'lsa olishi mumkin va mana sotildi bir daqiqa o'tgach bu yerda savdo tarixini ko'rishingiz mumkin siz belgilagan narx va sotib oluvchi savdo amalga oshirgan zahoti sizning hamyoningizga toncoin ko'rinishda işte, to'lov puli yetib keladi mana bu yerda bizga yetib kelgan keyingi bosqich ton coinni biz kartamizga o'tkazishimiz kerak buning uchun koshelokka kirib pp bo'limiga kiramiz va sotish tugmasini bosamiz bu yerda o'zimizga belgilangan maqbul narxni tanlaymiz biz buni tanladik va barcha ton coinlarni sotishga qaror qildik to'lov usuliga o'zimiz uchun kartani joylashtiramiz bu yerda kartani qo'shishimiz mumkin va davom etish tugmasini bosamiz biz buyurtma yaratamiz buyurtma yaratildi va tasdiqlanadi hozir birozdan so'ng buyurtmamiz tasdiqlandi bu yerda bizni kartamizga pul o'tkazilgandan so'ng tononlarni ushbu xaridorga o'tkazishimiz kerak bo'ladi bu yerda men chek so'radim ya'ni to'lov haqidagi chekni chek kelgunga qadar meni kartamga pul tushganligi haqida sms xabar oldim va bu yerda bot orqali ham oluvchi menga chekni yubordi va to'lovlar tasdiqlandi demak buyurtmani yakuniga yetkazishimiz kerak bo'ladi bu yerda tasdiqlash tugmasini bosamiz va to'lov yakunlandi kartamizga pul kelib tushdi rahmat barchaga